Otaginam. Yana buzildimi? Shu yerda katta bo'lganman-da, kursdoshlar. Ya, o'g'lingiz keldi. Assalomu alaykum, ata. Student. Tuzukmisiz, ata? O'tirganda kim to'qsovlar? Kursdoshlarim, ata. O'zi kontrakt o'qiysan-da, menga yana mehmon olib kelasan. Xush kelibsizlar, yigitlar. Ota onalaring yaxshimi, onanglar? Kiringlar. Fu, buncha chang urdi, uylar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kiraver o'zi kichkinasiga, keyin kattasi bilan qilamiz. Omin. Sizlar keldinglar, balo kelmasin. O'zi qachon ketyapsizlar? Ertaga ketamiz, ha? Dushanba ketinglar. Bular bekorchimi sanga? Ishlari bor. Ertaga ketasizlar, ha? Oyi, o'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandim-da, demzira deb osh qilib bering. Qilib beraman, o'g'lim. Qo'y ikkidan bo'lsin. Otnikidan bo'lmaydimi? O'tniki ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Bilma. Amaki.